Endi jarimalar oshadimi? Joriy yil 1-oktyabrdan boshlab soliq yig'imlar, jarimalar va kommunal xizmatlar uchun to'lovlar miqdorini belgilashda foydalaniladigan bazaviy hisob-kitob qiymatining o'lchami 10% dan 34 ming so'mdan 375 ming so'mgacha oshgan. Shunday qilib, yo'l harakati qoidalarini buzganlik uchun ham jarimalar ishlab chiqilgan grafik asosan amalga oshiriladi. Endi 1-oktyabrdan eng kam ish haqi budjet tashkilot xodimlari uchun 10%ga va tibbiyot, pedagogika xodimlari uchun 15%ga oshiriladi. Ammo shunga ko'ra oziq-ovqat mahsulotlari, har xil turdagi ijara narxlari o'sishda davom etsa, oylik maosh o'sishining foydasi yo'q. Oylik maoshga qo'shilgan foizni oshig'i bilan jarimalar, kundalik xarajatlar va kommunal to'lov, ijara uchun to'lab qo'limizda qolganini esa hech nimaga yetmaydi. Bazur yangi oyga yetib olsak, olgan oylikni tarqatib, amallab qorin to'yg'azish uchun ishlayapmiz. Bunga ham mayli desak, bordi-yu kreditga uy yoki mashina, maktab o'quvchilarga kitob pulli bo'lsa, o'quv yurtida o'qiydigan bolangizga kontrakt to'layotgan bo'lsangiz, yo'l kirasi uchun, qolaversa yo'lda yurish uchun transport narxlari ko'tarilsa, qo'lingizdagi pul bilan amallay olasizmi? Birimiz ikki bo'lib, kattaroq orzularimizni ro'yobga chiqarish esa afsuski yana rejada qoladi.